İntizom insondagi eng ajoyib xislatlardan biridir. Ammo uni shakllantirish va atrofdagilarga o'rnak bo'lish misalan oson tushuncha. Aslan esa ancha murakkab. Yuqoridagi so'zlarimiz mazmunini sport o'zida mujassam etadi. Biz bag'rida ulg'aygan ko'hna zamin dunyo sportiga yoki sport dunyosiga yetakchi chempionlarni tarbiyalab kelmoqda. Buxoro Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi. Xo'sh, ulkan majmuada ishlar qay yo'sin va yo'nalishda davom etmoqda. Tabiiyki, dastlab e'tiborimiz joriy o'quv yili uchun qabul jarayonlariga qaratildi. Unda 5-sinfdan 10-sinfgacha va 1-kurs, shuningdek, parasport yo'nalishi uchun ham sportchilar saralab olindi. Qiziqarli tomoni, o'tgan yilning oktyabr oyidan boshlab markaz para yengil atletika, para suzish va para dzyudo bo'yicha o'quvchi sportchilarni qabul qildi. Shu bilan bir qatorda keyingi o'quv yilidan boshlab para sport turlarini kengaytirish va imkoniyati cheklangan o'quvchilar sonini ko'paytirish rejalashtirilgan. Bevosita sportchilarning ta'lim olishlari borasida to'xtaladigan bo'lsak, umumiy qilib aytganda, umum ta'lim va professional ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarga tasdiqlangan dars jadvali asosida fanlar o'qitilib, belgilangan namunaviy rejaga ko'ra 20 ta fandan jami o'quv haftasiga 144 soatlik darslarni o'z ichiga olgan. Hozirgi kunda markazda 500 ga yaqin sog'lom turmush tarzi tarafdorlari tahsil olib kelmoqda. Navbatdagi manzilimiz yosh sportchilar yotoqxonasi bo'ldi. 350 nafar o'quvchilar uchun mo'ljallangan binoda sportchilar va para sportchilar dam olishlari va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun yetarlicha shart-sharoit hozirlangan. Buxoro Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida 3 yildan beri tahsil olaman boks sport turi bo'yicha. Shu yil mobaynida bizni yoshimiz o'rtasida bir necha marta musobaqalarda qatnashdim va faxrli 1-, 2-, 3-chi o'rinlar egalladim. Mashg'ulotlardan tashqari ta'lim sohasida ham biz ancha faolmiz. O'qituvchilarimiz juda ham yaxshi dars metodikalarini bizda qo'llashadi. Markaz haqida to'xtaladigan bo'lsak, uzoqdan kelayotgan bolalar uchun ham ancha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Masalan, turar joy bilan ta'minlangan. Markaz haqida so'z borar ekan, yosh sportchilarning sifatli ta'lim olishlari va bo'sh vaqtlarini unumli sarflashlari uchun axborot resurs markazi ham faoliyat ko'rsatmoqda. Kutubxona badiiy adabiyotlar va turli darsliklar bilan ta'minlangan. Darsliklardan tashqari sportga oid adabiyotlar va badiiy kitoblarimiz o'rin olgan. Shu jumladan kutubxonamiz kompyuter bilan ta'minlangan. 6 ta kompyuter o'quvchilar foydalanish uchun shay holatda turibdi. Kutubxonamiz soat 9 dan 4 gacha hamma vaqt ochiq. O'quvchilar 5 paytida, tanaffus paytlarida kelib, bemalol darsliklardan, sportga oid kitoblardan va badiiy kitoblardan foydalanishlari mumkin. Sportchilar uchun mashg'ulotlar qanchalik muhim bo'lsa, ularning to'g'ri ovqatlanishi, kaloriyali, vitaminlarga boy mahsulotlarni iste'mol qilishi ham juda zarur. 300 kishiga moslangan Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi oshxonasida sportchilar uchun 4 mahal ovqat tayyorlanadi. Mana bu yil Vazirlar Mahkamasining 731 sonli qarori asosida Olimpiya zaxiralari kolleji Olimpiya va Paralimpiya zaxiralari markaziga aylantirildi. Bu bilan asosiy maqsad nima? Bu bilan asosiy maqsad nafaqat sog'lom sportchilar, balki imkoniyati cheklangan sportchilarni ham sportga jalb qilgan holda Olimpiyada, Paralimpiyada o'z para Osiyo o'yinlarga jalb qilishdan iboratdir. Viloyatimizda bir qancha o'sha sportga layoqati bor bo'lgan parachilarimiz bor, para sportchilarimiz. Mana shularni bu yil birinchi marta 7 nafarini qabul qildik biz. 3 ta sport yo'nalishi bo'yicha para yengil atletika, para dzyudo va para suzish bo'yicha kelajakda markazimizni yanada kengaytirish imkoniyatini kengaytirish maqsadida powerlifting, para taekwondo mana bu sport turlarini ochish va shunga imkoniyat cheklangan bolalarni jalb qilish niyatlarimiz bor. Bu uchun barcha sharoitlarimiz yaratilgan. Mana hozir ko'rib o'tganlaringizdek, o'quvchilar yotoqxonasi, bu ana shularni hammasini biz imkoniyat cheklanganlarga moslashtirib taxlab o'tiribmiz hozir. O'quv xonalari, sport zallari hammasi mana bu o'quvchilarni qabul qilishga tayyor. Fikrlarimiz davomida markazdagi sport turlarini sanaydigan bo'lsak, hozirda 20 ta yo'nalish bo'yicha 450 nafar sportchi va para sportchi o'quvchilar, 55 ta malakali murabbiylar qo'l ostida mashg'ulotlarni olib borishmoqda. Aynan bo'lajak chempionlar doimiy shug'ullanishlari uchun markazda 24 ga 24 o'lchamli yunon rum, dzyudo, boks, kurash va og'ir atletika zallari, 12 ga 12 o'lchamli badiiy gimnastika zali, 12 ga 24 taekwondo WTF va erkin kurash zallari. Bir dona 24 ga 42 kenglikdagi markaziy sport zal. Ikkita suniy qoplamali maydoncha. Shuningdek, 12 ga 25 o'lchamli yopiq suzish havzasi va workout maydonchalari faoliyat olib bormoqda.
Özüm bir neçə kərə Özbekiston çempionatı sorumdor biləyəmən. Oldunda yana Özbekiston çempionatı müsabaqası bor. Xudo xolasa, bunga ham yaxşı nəticələr erişəmiz. Xulosa o'rnida yaqin 19 yil davomida Afina, Pekin, London, Rio va Tokyoda yangragan madhiya va hilpiragan bayrog'imiz Parij 2024da ham jarang sochib ko'klarga ko'tarilajak. Bu yo'lda esa biz sportchilarimizga faqat va faqat omad tilab qolamiz.